Toyota Land Cruiser 300-kani 2023-yil, 3,5 turbina motorlik, ya'ni eng full i, yangisi adashmasam 125 mingmi, mana shunaqa turadi. 135 mingmida. 3,5 turbinaligi, ya'ni eng full i bo'ladi. Mana bunaqa такой qimmatmi, Lexus diski deyilarmidi? Orqada monitor, qora salonli ekan, накидка taqib qo'yilgan, lekin o'zini mana сиденья lari, кожа lari tiniq bo'lib turibdi. JBL akustika sistema va head-up display eng full bo'ladi. Mana maksimum full komplektatsiya, 3,5 turbina motorligi. 47 ming пробег, краска si top toza, 2023 yil Toyota Land Cruiser 300 talik. Срочный ga 79 mingga ko'ndira oldi. 79 mingga olsangiz Toyotani eng gigant Land Cruiser oilasini eng oxirgi kuzovini 300 taligini bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboring.